Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. O'tgan hafta davomida tumanda amalga oshirilgan ishlar va boshlangan haftada belgilangan rejalar haqida qisqacha so'z yuritmoqchiman. Mamlakatimiz rahbarining viloyatimizga qilgan tashrifi chog'ida rahbarlarning 50% vaqtini mahallaba ishlash tizimiga bag'ishlashi lozimligi ta'kidlandi. Bu borada tegishli topshiriqlar ham berildi. Shundan kelib chiqib, tuman hokimi, sektor rahbarlari va a'zolari, doimiy vakillar, boshqa tegishli mutasaddi rahbarlar birgalikda bitta mahallada kamida 3 kun mobaynida o'rganib, xonadon-xonadon kirib, joyida yechiladigan muammolarni hal etish, katta mablag' bilan bog'liq masalalarni dastur doirasida yechish choralarini ko'rish tizimi yaratildi. Tuman hokimi Sherzod Rahmonov 6 o'g'il mahallasida amalga oshirilgan ishlar, mavjud kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan mas'ullarga topshiriqlar berdi. Tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan biriktirilgan patronaj, hamshiralar, mahalladagi mehnat faxriylari, yakka yolg'izlar, bemorlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, kasalmand oilalar holidan xabar oldilar. Tuman bandlikka ko'maklashish markazi xodimlari esa mehnatga layoqatli fuqarolarni xatlovdan o'tkazib, bo'sh ish o'rinlari va tadbirkorlik subyektlariga joylashtirib borish choralarini ko'rishdi. Narpay tuman gaz ta'minoti korxonasi vakillari esa maishiy gaz balonlari ehtiyoji bor xonadonlarni balon bilan ta'minlagan bo'lsa, tuman elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari transformatorlar holatini qaytadan ko'rib chiqdilar. Xuddi shunday tegishli tashkilotlarning barchasi o'z vakolatlari doirasida tegishli ishlar olib borishmoqdalar. Tuman hokimi tadbirkorlar bilan uchrashib, ularning muammolarini o'rgandi. Bu gal ishbilarmonlar tomonidan chorvachilik bilan shug'ullanish uchun yer, oilaviy bolalar bog'chasi tashkil etishda amaliy yordam so'rab va boshqa masalalarda murojaatlar tushdi. Murojaatlar ijrosini ta'minlash yuzasidan mas'ul tashkilot vakillariga topshiriqlar berildi. Shu kabi tuman hokimi Sherzod Rahmonov hamda sektor rahbarlari xalq qabulxonasida fuqarolarning muammolarini o'rganishdi. Fuqarolar tomonidan bandlik, moddiy yordam, tadbirkorlik uchun kredit ajratishda amaliy yordam so'rab murojaatlar tushdi. Aksariyat masalalarga joyida yechim topildi. Ba'zi murojaatlar esa ijrosini ta'minlash maqsadida tegishli mas'ullarga yo'naltirildi. Shuningdek, tuman hokimining tortuvli mahallasida temir daftar, yoshlar daftari va navbati bilan ayollar daftariga kiritilgan fuqarolar bilan sayyor qabul o'tkazildi. Davlat xavfsizlik xizmatining mas'ul vakillari ishtirok etgan qabulda bandlik, tadbirkorlik uchun kredit ajratish, moddiy yordam, uy-joy va kadastr xizmati masalalarida murojaatlar tushdi. Shu kabi elektr simyog'ochlarni yangilash, ekinlarni sug'orishda suv tanqisligi muammolari ko'tarildi. Bundan tashqari kredit hisobidan motokultivator, ekin ekib foydalanishga yer so'rab murojaat etganlar ham bor. Aksariyat murojaatlarning joyida ijrosi ta'minlandi. Bir qator masalalarga yechim topish borasida tegishli topshiriqlar berildi. Tuman hokimi korxona tashkilot va muassasa faoliyatini ham o'rganmoqda. Jumladan, Narpay tuman gaz ta'minoti bo'limi faoliyati o'rganildi. Maishiy gaz balonlarining saqlanishi, texnik xavfsizlik qoidalari, aholi bilan ishlash tizimi, hududdagi obodonlashtirish ishlari ko'zdan kechirildi. Aholiga tabiiy va suyultirilgan gaz yetkazib berishda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni bartaraf etish, mehnat intizomiga qat'iy rioya qilish yuzasidan fikrlar bildirildi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qaroriga ko'ra, tuman hokimi har bir oyda huquq-tartibot maskanlariga rahbarlik qilayotgan profilaktika katta inspektorlar bilan shaxsan uchrashib, hududda jamoat xavfsizligini ta'minlash borasida aniqlangan muammolarni, masalalarni hal etish choralarini ko'rish belgilangan. Shu maqsadda tuman ichki ishlar bo'limida tuman hokimi Sherzod Rahmonov profilaktika inspektorlari bilan uchrashdi. Uchrashuvda inspektorlarning jamoat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar xususida suhbat bo'lib o'tdi. O'tgan haftada qishloq xo'jaligida ham yangiliklar bo'ldi. Jumladan tumanimizga O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vaziri Shavkat Hamroyev tashrif buyurdi.
Vazir tuman hokimi Sherzod Rahmonov va soha mutasaddilari hamrohligida qishloq xo'jaligida yo'lga qo'yilgan tomchilatib sug'orish ishlarini ko'zdan kechirdi. Shundan so'ng Narpay tuman irrigatsiya tizimlari boshqarmasi xodimlari o'rtasida uchrashuv o'tkazildi. Bunda ushbu boshqarmaga tayinlangan yangi rahbar Ilhom Ochilov jamoa bilan tanishtirildi. Bundan tashqari Narpay Mashali MMTPdagi Umid bog'i fermer xo'jaligi dalasida g'o'za maydonini birinchi kultivatsiya qilishga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Seminarda birinchi sektor hududidagi fermer xo'jaligi raislari ishtirok etdilar. Bunda kultivatorlarning ishchi organlarining joylashuvi, dastlabki kultivatsiyaning ahamiyati haqida so'z bordi. Yana bir yangilik shuki, Andijon viloyatidan tumanimizga qishloq xo'jaligi mutaxassislari kelishdi. Ular Chaykal mahallasi ahli o'rtasida tomorqadan unumli foydalanish, yuqori hosil olish va mo'may daromad olish borasida tavsiyalar berishdi. Ta'lim tizimidagi yangiliklarga to'xtaladigan bo'lsak, Samarqand davlat chet tillar instituti huzuridagi Narpay xizmat ko'rsatish texnikumida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. Unda tumandagi umumta'lim maktablarining bitiruvchi sinflar o'quvchilari ishtirok etdilar. 2021-2022 o'quv yillarida o'quvchilarni o'qishga jalb qilish uchun tashkil etilgan tadbirda ishtirokchilar bu yerda o'quv va amaliyot jarayonlarini kuzatdilar. Ta'kidlash lozimki, ushbu ilm dargohida o'quvchilar 8 yo'nalishda tahsil olib, kasb egallashlari mumkin. Yo'nalishlar kesimida tayyorlangan ko'rgazmalar o'quvchilarning diqqatini jalb etdi albatta. Keyingi paytlarda mahallalarning ma'muriy binolari ta'mirlanib, zamonaviy ko'rinish kasb etmoqda. Shu kunga qadar bir qator yangi inshootlar foydalanishga topshirildi. Chaykal mahallasining idorasi ham birmuncha ta'mirtalab holga kelib qolgandi. Hashar yo'li bilan ta'mirlangan maskan qayta foydalanishga topshirildi va o'sha kunning o'zida 17 ta faol mahalla raislariga mebel, kompyuter hamda printerlar tarqatildi. Bundan tashqari 23 nafar kam ta'minlangan fuqarolar bandligini ta'minlash maqsadida ohak va bo'yoq sepish vositalari berildi. Ta'kidlash lozimki, 13 ta mahalla binolari ta'mirlash uchun mahalliy byudjet hisobidan 130 million so'm mablag' ajratilgan. O'tgan haftada Tortuvli mahallasida mas'ul tashkilotlar vakillari ish boshlab, aholi muammolarini o'rganishdi. Madaniyat sohasi vakillari ham bu hafta faol harakat qildilar. Madaniyat bo'limi hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash hamkorligida Tepa va Mang'it mahallalarida konsertlar uyushtirildi. Mahalla fuqarolari, ayniqsa yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan konsertda madaniyat bo'limining xonandalari tomonidan diltortar kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Birinchi umumta'lim maktabida tuman hokimligi madaniyat bo'limi san'atkorlari tomonidan konsert dasturi namoyish etildi. O'quvchi yoshlarning san'atga bo'lgan qiziqishlarini oshirish maqsadida tashkil etilayotgan konsert dasturlarining tumandagi barcha umumta'lim maktablarida uyushtirilishi rejalashtirilgan. Tuman jismoniy tarbiya va sport bo'limi, maktabgacha ta'lim bo'limi, ta'lim va fan kasaba uyushmalari hamkorligida xotin-qizlar o'rtasida ayollar spartakiyasi sport musobaqasi tashkil etilganligi ham aytib o'tish kerak. Musobaqada maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyachilari o'zaro bellashdilar. Tuman tibbiyot birlashmasi va belgilangan punktlarda koronavirus kasalligiga qarshi emlash ishlari davom etmoqda. U yerda yaratilgan sharoitlar, vaksinaning saqlanish holati hamda emlash jarayoni ko'zdan kechirib chiqqanmiz. Ulardan tashqari barcha sohalarda qilingan ishlar ko'lami keng. Boshlangan hafta davomida qator vazifalar belgilangan. Bu haqida keyingi haftada batafsil ma'lumotlar beriladi albatta. E'tiborlaringiz uchun rahmat.